Motor, kamera. Raz, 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 raz. Bildim. O'tgan darsni boshlab qo'ygan hamma doskaga, hamma doskaga, doskaga, doskaga. O'tib ketsin mashq qilsa. O'rtada qamalib qoldi shu. Bu yoq ham band. Sakrab o'tding ana shu. Qara ham turg'lasin endi. Yasmin, siz qonib bo'ladingizmi? Vau. Zuhra ham ishonib ketdi. Shu darajada kichkina ekanman. Pardon, tagi sig'adigan darajada. Qazishi ham men so'kmasam dastur bobo. Urmasam ham bolalarni. Na qadar yaxshi ustoz. Qarsak yo'q boshqaruvchi. Jonro, jonro, jonro. Jo'q. Balaq, balaq, balaq. Uyqusiramaymiz hamma do'stga bo'ldi. O'tgan dars boshlab qo'ygan mavzuni davom ettiramiz. Tez. Model. Waves. Madal seller dediler ha? De. Karaylar. Karaylar. Birinci nima yozdim? Yok, bana ne istiyorlar? Funksiyasını yozdum, madal seller'in faydasını yozdum. Asosiy fe'lga ishonç gumon. Tahmin, mecburiyat, mas'uliyet. Bolalar jim turinglar, og'zingizdan shu umuman video daptada bo'lyapti. Jim turinglar. Kelishdik, men hech kim gapirmasin. Pashushkan ham bilmasin. Pashan yeb qo'ydi. Da, chiqyapti, da. Chiqyapti. Jim turaverishgan uchun. Jim gapirgan ko'payt. Eshitamiz. Asosiy fe'lga ishonch, gumon, taxmin, majburiyat, maslahat, qobiliyat kabi qo'shimcha ma'nolarni yuklaydigan fe'llarga madal fe'llar deyiladi dedik. Madal fe'llar yordamchi fe'llarni akasi dedik. Asosiy fe'l ma'nosini kuchaytirib beradi dedik. Tushunyapsizlar? O'shani yozib berdim birinchi holatda. Bu ketdi, ikkinchi holatdachi. The list of modal verbs dedimda ro'yxatini yozdim. Can, could, may, might, should out to, must have to, need to. Beshta modal fe'llar ro'yxatini yozib berdim. Bu ham ketdi mana. Uchinchida can, could haqida gaplashdik. May, might haqida gaplashdik. Can, could, may, might, should, ought to, must, have to, need to, oxirgis. Bir, ikki, uch. Yumaloq bilan yozayotgandik, qanaqa yozayotgandik? Bir, ikki, uch yumaloq. Should, ought to. Nima degan tarjimasi? Qilish kerak degan. Nima uchun ishlatamiz desa, advice, maslahat berish uchun ishlatamiz. Maslahat berish ma'nosida ishlatamiz. Qaranglar, formulasi qanaqa bo'ladi? Formulasi subject, should, ought to, yo'q, plus verb bo'ladi. Nima deysan? Jonim, dadam. Formulasi qanaqa bo'ladi? Doimgidagidek. Qaranglar. Misol yozamiz. People should sabr qilib people not qo'shasan da, shuddan keyin. Nimada ought bo'lsa, ought not to bo'ladi. Ought not to. Mana o'rtadan not qo'yiladi mana. Bu yoqdan not bo'ladi. Yuqorida, shuddan keyin. People should consume less fast food and junk food. Odamlar kamroq fast food junk food nima degani? Ha? Junk emas, junk food.
Özü cuku. Junk food nima degani? Paqmaq paqat. Tushmadim. Ovqatni shunaqa sen bo'ladimi, gentang? Qutirib olganmiz-a, sardor. Ha? Rolton, Big Bon, Dashirok, Pashirok, Chishirok o'shalarning qanasi junk foodga kiradi. Tushundinglar-a? Fast food bilasizlar. Lavash, Daner, Shawarma, Burger, Gamburger, Cheeseburger, Chickenburger, Gorburger o'shalarning qanasi. Tushundinglar-a? O'shalarni kamroq iste'mol qilishi kerak deb maslahat beryapsiz siz odamlarga. Yoki I think bilan berasiz qanaqa bo'ladi? I think you should sleep enough to get energy. Sen energiya olish uchun yetarlicha kerak. Yetarlicha olishing uchun, energiya olishing uchun uxlashing kerak, yetarlicha uxlashing kerak degan. Dedi 5 soat, 5 soatdan 8 soatgacha. Cap. Inkordan. Ah. Tushmadim. Iloji yo'q. Navbatda bo'linglar, tabriklayman. Inkorda qaranglar. Inkorda I think ishlatadigan bo'lsa, shu birinchi qism inkor forma oladi. U yerda inkor qo'shib bo'lmaydi. I don't think. I don't think children. I don't think children ought to. Yoki should. Ought to follow what they parents say. Menimcha bolalar ota-onasi nima desa o'shanga ergashish kerak, qo'shilish kerak, qilish kerak degan. Tushunyapsizlar-a, bolalarga maslahat berilyapti. Qilmasin kerak bo'ldi tarjimasi. Tushunyapsizlar tarjima bo'ldi. Tushundinglar-a? Menimcha bolalar ota-onasi nima desa qilmasin kerak o'shani. Teskari bo'lib qoldi, tushundinglar-a? Aslini yozmoqchi qizdimman. Texnikasiga xato bo'lib ketdi. Tik. Keyinsa. Qo'yishinda. Vrat ketib qarashdi. Sen ona şapka kip geliyordun, yine kip yurt değil mi? Teskari mi? Kış, bahar, yaz, kış. Gitaram. Do you think I should drink less coke? Mariana. Mana bo'lasiz, ustoz, men kamroq kola ichishim kerakmi? Qizlarga pul berib kola olib keltirishim kerakmi? Tamoshaga qarasin. Kim mehransiga qarasin? Kola tashuvchiga. Aka, kulangiz qancha? Zahar tashayapsiz-da, shoq, o'lmani, ichma buni. Shoq, o'shaqni yomon suq degan mana ichinda. Pepsi. Nimaga? Pepsi ichasiz. Pepsi ichmasang. Ha? Ichmayapsanmi hozir? Beshov. Qarsak. Aslida o'sha o'rganib qolsan ancha moderatorlikka. Yaxshi o'kin. Nima deb o'ylaysiz? Men kola ichim kerak, maslahat so'ralyapti. Tushunarlimi? Yo'q, baroni uchundan ko'ra. Deb javob berasizlar o'sha joyiga. Qachon ko'p ishlatiladi mana shu? IELTS speakingda, writingda mush ishlatsa bo'ladi mana shu fe'lni. Must ishlata olmaysiz chunki. Nimadir must deb bo'lmaydi-da. Nimadir men qilishim shart deb bo'lmaydi yoki sen qilishing shart deb bo'lmaydi writingda, IELTSda. Takoy yumshoqroq variantni berishsangiz, shu shu mos keladi mushni. Ustoz, shu bilan o'rtada hamsinda. Nima farqi yo'q? Farqi yo'qdir shuda. Farqi qolishi degan. Tushmadim. Aha, ber. Kim liability farqi yo'q, umuman. Yo'q. Setiyorsa bo'ladi, deb bo'lsa. Zamoniga qarasan deb faqat. Ha. Nimani? Endi maslahat berganing o'tgan zamonga maslahat bermasang kerak yo'q. Besing oldi, maslahat bergan bo'lardi. U g'alatiroqda, sal tushunyapsan-ku, kelasi mavqida gap ketyapti o'z-o'zidan. Number 4.
Must have to. Qaraylar. İkalasini ham tarjimasi shart degani. Nimani ifodalaydi? Obligation. Nima degani? Match. Majburiyat. İkalasi ham majburiyat ifodalaydi, obligation degan majburiyat degan. Nima farqi bor degan devona savol. Qaraylar. Masta personal statement ifodalanadi. Personal statement nima degani? Shaxsiy fikr degani bu. A have to da social obligation. Social obligation. Xazlashdim ne prosto slan tekshirganman. Ijtimoiy majburiyat. Ustoz shunaqa deydim. Ijtimoiy majburiyat. Yana adashib o'tib ketdim ekan. Tanlasham bir mardlik. Majburiyat. Nima degani bu? Qog'ozga o'zilgan. Masalan biz Qimoy qil borib qol. Ukrainaga borib Rossiya qo'shilib urush. Qardashim buni qilmanglar endi. Tor. Aziz, sen kim o'tirdi? Sochin. Sobir sochini kesishi shart. Desam men yaxshi fikrim tinyapsizlar, a? Mast bo'ladi. Sen uyishini qilishing shart, desam mast bo'ladi. Mani fikrim bu ham. Sho, har kuni ertalab turib tushini yuvib, keyin ovqatlanish shart desam aga? Kiyap sarı ben, mana fikrim şart böyle, mast böyle. Sabah duruyorlar, vay vay. Şaşırın kız. Social obligation da içtimai mecburiyet. Konstitüsyada yazılgan kanun koydular. İnsaniyet, burar bir cemiyet tamamından tan alıngan normalar, o şeylerin hamesi içtimai mecburiyet böyle. Adamlar köçeğin musluk taşıması işer. Haydavcılar mektep aldı da, 30 kilometr soatiga haydashi shart, noshirmasligi shart. Yoki bolalar maktabda shortik nima mayka kiyimchiligi shart. Tushunyapsizlar? Yoki har kuni studentlar universitetga borishi shart. Bu ham ijtimoiy majburiyat. Yoki erkaklar hammasi armiyaga borishi shart. Konstitutsiyada yozib qo'yilgan bu narsa. Tushunyapsizlar? Vatan himoya qilish. Sobir sobir har darsda gapirishi shart. Qaysi biri? Mas bo'ladi. Deftim. Sobir jamiyat bo'lib ketding. Oldin bitta odam edi, endi jamiyat bo'lib ketding. Sulton kallasini ko'tarishi shart. Qaysi biri bo'ladi? Mas. Nima qusuryapsan, ko'jon? Bo'yin. O'tirsang ham baribir og'riydi-ku. Ha? Otirgin. Noqsang. Naborot obrej. Napis. O, belgi berib tashlaydi. Va belni suyapsan qizga. Ketar. Mo to'r tursa og'rimaydi, ukam. Believe in me. To'r turinglar, to'r, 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 bolalar. O'tirganlar ham to'r turinglar. Nima qiz o'tiribsizlar? Likka, likkir, likka qilib. Jasmin sim qishib o'tirib, spartanskiy chiqarib o'tiring shunaqa deydi. Ya, nima ketdi o'tdi qizlar? Nima qildi? Hozir ham ko'tarsin, shuna bo'ladi, nima gap? Uyat, sharmandagarchilik. Mahallani oldida, el yurt oldida sharmanda qilmaysizlar mana. Men qanaqa bosh ko'tarib chiqaman mahallaga? Kulyapman birlashgan mahallada qana mani ustimdan. Sharmanda bular partanskiy yoqin chiqarib o'tiradi, qishib o'tiribdi, kallasini o'tirib partanskiyni poylabdi. Sulton qondaysan? Kayfiyating yo'q. Tashlab ketdim. Ha? Reja ketyaptim, arrangement. Qaldashyapman. Ke baxtli bo'linglar. Example yozamiz. Uyalib ketding-a? Uyalmasin. Wow. Wow.
Karaylar. Students. Students, aha. Students must. Must have, nima deylik? Must help deylik. Must help each other during the class. Studentlar bir-biriga dars paytida yordam berishi shart. Deb kimdir fikr bo'layapti. Ha? Class emas, class. Deb bo'ladi. Men yozdim bo'ladi demak. Klassmi sen bo'ladi. Klass darsda sinfda dars bo'ladi-ku, darsda sinf bo'ladi-ku. Trenerlar, короче, deb kelasi bir-bir yaqin narsa. Sizga chaqiryapsan. Portaj. Yana kimdir sizga chaqiryapti deb, kimdir ruxsat ko'rdim deb. Sardar, Sardarovga qara. Sanda bormi? Sho. Chiqdi menga. Vay debil. Qara, dumang tayni o'tib olgansan. Vay, vay, vay. Hop, qota. Sho. Na bot tu. Siz qanchadan? Nima? Deyarli shoh narxiga. Qazish ham mumkin. Sen berib qo'ysang bu qimmatroq. Qazish ham mumkin. Ancha qimmat bu. Qaraylar, doskaga, doskaga ne hamma bir-birini oldiga pitirlab boshladi. You mustn't smoke and drink. Nima degani? Sen ichmasliging va chekmasliging shart. Kim ichadi qo'l ko'tarsin, alkashlar. Narkomanlar qo'l ko'tarsin, oramiz. Chakuchak qo'l ko'tarsin. Tushunarli bo'ldi-a? Bola qaranglar, mana bu hefti bor-u. Suvilich buni formulasini yozamiz hozir. Formulasi ajoyib, bu g'aroyib bo'lib ketadi. Subject has to plus verb. Inkorda subject do does not plus have to plus verb. Questionda do does oldinga chiqarasizlar. Subject have to plus verb. Tushunyapsizlar? Misol uchun. Parents have to take care of their children until they 18. Ota-onalar farzandlarini 18 yoshgacha tarbiyalashlari shart. Bizda bu ham nima konstitutsiyada yozib qo'yilgan. G'amxo'rlik qilishga majbur ota-onalar. 18 yoshdan keyin sizlarga majbur ota-onalarga. G'amxo'rlik qilishga agar ota-ona sudga beradigan bo'lsa, normal jamiyatda nimaga borib tashlaydi-yu? Qaraylar uyga borib tashlaydi bir xillar ota-onasini. Tuba qildim, shunaqa nima bor? Qaraylar uyi bor bizda. Kim ota-onasini borib tashlaydi? Shu darajaga ham tubanlikkacha boradimi odam, tuba qildim. Yaxshi emas-da u ertaga orchasi bilan oshiqchasi bilan qaytadi u. Qaytar dunyo deb qo'ygan bu narsani. Ming yomon bo'lsa ham ota-ona to'g'ri qarib qolganda qaysar bo'lib qoladi, o'jar bo'lib qoladi. Nima unaqa qilish kerak emas baribir. Ota-onangiz-ku siz yo'qsiz-ku o'shalar bo'lmaganda. Yo'q deysiz-ku siz. Hech yo'q, planda ham yo'q deysiz-ku o'shalar bo'lmaganda siz.
Sokka sokka bilan ham to'p bo'lmasdi ku, tushunyapsizlar, ha? Balay. Subyekt subyekt to'p chiqishdi-ku, ko'rdinglar? Ko'rsatuvlar. Izrechinistlar. Shunaqa istirt odamlar bor-da. Yo, aytma. Ha? Zo'r zo'r kontrakt qilishyapti. Molodes, osh bo'lsin lekin. Nimada hali bizani YouTube segment bor-ku. Chumiz chiqadi-da hali. Hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Ha? Hozir bir narsa chiqyapti, ha? Sekin ko'tarish yo'q. Kamda baribir. 35 million aholi uchun kamda. Qatari bir arzimagan aholisi bor ekan-a. 3 million aholisi bor ekan. 2.5 million, 3 million aholisi bor ekan Qatarda. Butun dunyo FIFA World Cup o'tkazyapti. 200 milliard dollarga 200 milliard dollar pulga narsa quribdi o'sha stadionlar, mehmonxonalar 200 milliard dollar. Degani bu bizani pulga trillionlar bo'lib ketadi. Ha? Suvli chush nimasi ko'pda ularni? Petrol ko'pda. Oladi, sotadi, oladi, sotadi, ha? Aholi ham kam tin bo'ldi. Ortiqcha rasxot ham kamda ularda. Da, kishini joy ekan o'zi. Zo'r, lekin arablar ham bor-ku. Dunyoga yaxshi nima qilyapti, yaxshi harakat qilib chiqyapti. Bo'lsin, normal, zo'r bo'lsin bular ham. Endi nima-ku? Misol uchun chem Yevropadan yoki Amerikadan nisbatan bizga yaqinroq birinchidan, ikkinchidan aytaylik bizani dinimiz bor ular bilan. Nimalarimiz bor deb, bor ishlarimiz bor-da. Amerika ming yordam bergani bilan anaqa inson parvarlik qilgani bilan baribir ayyor tulki ular. Ishoninglar, ayyor tulki. Ukrainani hozir normal qarzib o'tiryapti. Normal yordam beryapti, kecha bolalar aytib qoldi. 100 milliard dollar bo'libdi Ukrainani tashqi qarzi. 100 milliard dollar. 100 milliard dollar bo'libdi. Dastiga qurol dastiga narsa olyapti-ku, ertaga davlatdan yer berasan degan narsadan ham qaytmaydi Amerika. Yomon qasam davlat ular. Shunaqa paytda men seni podashka qilayman deb nima qiladi, pul beraveradi, beraveradi. Del berib Zelenskiy olyapti-da. Ertaga nimadir qilamiz. Ha? Boshqa variant ham yo'q-da. Xolis prosto takka, prosto takka hech narsa bermaydi Amerika. Shuni yaxshi bilib qo'yinglar. Amerikaga borib ishingizni yaxshi olib beradi deysizlar-ku, bir tinga qimmat qilib ishlatadi sizlarni. Sizga berayotgan puli u yoqdagi o'zini odamlaridan ancha kamroq pul beradi sizga. Siz ishlaysiz. Shunga ham shukr qiling. Zo'r soqqa topayman. Bizga nisbatan taqqoslaganda, Usmon deb shu tarafi bor. Endi nima qilish kerak, bolalar? Misol uchun Amerika parastan emasman yoki patriotman, Rossiya parastan emasman. Bizlar haqiqatlarni bilish kerak-da. Amerika orzusi bilan yashayapsizlar-ku, yashanglar, gap bo'lishi mumkin emas. Boringlar, borib o'qinglar, stajirovka qilinglar, qaytib kelinglar, faqat qolib ketmanglar, yo'qda qotirqo xoyinga o'xshab, sotqinga o'xshab. Konkret mana bu yerda nimadir qilinglar-da. Bilinglar-da, nima oxirma qora, nimani advanced tarafi bor, nimani zedanish tarafi bor, nimani asl basharasi qanday, orqadagi basharasi qanday. Prosto yuziga qarab sizlar baholaysizlar. Misol uchun nima turibdimi, telefon turibdimi, telefon yuziga qarab baho berasizlar, orqasiga qarab baho berasizlar-da. Ichida nima borligini, backgroundda nima borligiga e'tibor bermaysizlar. O'sha ham qiziqmaysizlar. Sizlarning xatoinglar shu. Nimalar o'qchiman? Kelishdi. Bitta ham misol yozib beray bo'ladi. Do senials have to get pension when they retire from private companies? Median bo'ldi. Xususiy kompaniyalardan pensiyaga chiqqan odamlar nima qilish kerakmi?
Pensiya olishi kerakmi deyapti. Pensiya ham ijtimoiy masala-ku bu. Bitta odamga to'lamaydi, hammaga to'lanadi. Xususiy kompaniyalar ham to'lanadi agar oyligi davlat orqali soliq ushlab qolgan bo'lsa. Agar ushlab qolmagan bo'lsa, nima bo'lmaydi? Kontrakt. Tushunmadim. Tuziladigan bo'ldi. Da. Misol uchun shunaqa qudmalar bor-da. Kam xususiy kompaniyalar bor-da. Oyligini oylik summasini kam yozadi-da. O'shanga qarab kim pensiya chiqqan ham kam pensiya chiqadi. Davlat qarilikka shuni o'tkazib qo'yadi. Qarilikka kam pensiya. Bu yerda maktabda oddiy zavodchidan pensiyaga chiqqan odam pensiyasi 2.5-3 million bo'ladi. A uniki 500 000 bo'ladi. Davlat nimada? Sendan ugina, mendan bugina. Chumuysi chiqarib 60 yil, 40 yil, 50 yil ishlatadi. Endi pensiyaga chiqasiz. Agar zo'r ishlagan bo'lsangiz, yaxshi pensiyaga chiqasiz. Sharmanda bo'lib ishlagan bo'lsangiz, sharmanda pensiyaga chiqasiz. Interesting. Lekin mana qanaqasi bor ekan. Qiziqamisizlar hech? Ishladi, chumuq chiqib 60 yoshda endi pensiyaga chiqaman degan o'lib qolsa. Kim pensiya to'lab berilmas ekan-da? Kimga bolalarga to'lab berish kerak emasmi o'shani? Ha, bermaydi, ha? Yo'q, shunaqa qilish kerak emas. Mantiqan shunaqa qilish kerak emas, misol chiqib 10 yil bersang, shu bo'lsa 15 yil bersang, to'g'rimi? Qolganlar 90 yoshida ham yashab yuribdi-ku pensiya yo'q. 90 yoshda, tushunmadim. 3 oylik? Ya pensiyani darish to'lab berish aytaman. 5000. Nohaqlik demaysh ham. O'ylab ko'rish kerak emas shuni qaytadan. Tushunmadim. Bor-ku, hamma joyda ijtimoiy himoya, social protection deyiladi narsa. Hamma joyda bor. Hamma davlatda bor. O'zimiz ham o'sha chet eldan namuna qilib kelgan olganmizda. Pensiyami? Oylik katta-ku ularga uka. Oylik ham naqanlik-ku. Har bitta tug'ilgan chaqaloqqa qanchadir hisob raqam ochilar ekan. Davlat shunda qo'yib beradimi ularga? Ota-onasi qo'yib beradimi? Davlat sizlarga nima berdi? Sizlar nima berdinglar davlatga? Davlat bizga 10 000 qo'yib o'tirib ketamiz. Tabriklayman, maqtab bo'linglar bolalar. Chuqur ta'ziyamni qabul qilinglar. Companies. Mas bilan hefton o'tgan zamon nima bo'ladi? Ikkalasini ham hefton bo'ladi. Ovozlaring baland chiqyapti. Tushunmadim. Bo'ladi. Pastda ikkalasini ishlatib olasan. Mana aytyapsan. Past form of the must. Farq mana bu narsani aytyapti. Bular oldin shunaqa tushuntiruvdimi? Mana bunaqa narsa bor bolalar, heftuda. Heftuni social obligation dedik, to'g'ri bu gapimiz. Keyin isключение bor demak shunda. Bu nima desa? Qaranglar. Agar biror bir ish harakatni qilishingiz vaziyat taqozosi bilan bo'layotgan bo'lsa ham heftu ishlatiladi. Tushmadinglar? Qaranglar. Sochingiz o'sib ketgan edi, o'shaning uchun sartaroshga borishingiz kerak. O'shanda heftu ishlatsangiz bo'ladi. I had to go to the hairdresser. Tushunyapsizmi? Vaziyat faqat undan oldin yoki undan keyin gap bo'lishi kerak. Tepdimi yo'qmi? Formulasi qaranglar. 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganimga. Had to web subject didn't have to plus web question did subject plus have to plus web qaranglar. Animals had to live in wildlife before
Before they were tamed. Ne diyeyim? Hayvanlar kolga o'rgatilishidan oldin yovvoyi tabiatda yashashga majbur bo'lgan. Kim bo'lgan, moson bo'lgan, masal bo'lgan menimcha oldin. Bemor lug'i joyida kayf qilib yotgan, kayf qilib yashagan, qishloqlarda mollar bor. Kuniga bir 3 marta ovqat berish kerak, 2 marta berib qiynaydigan odamlar bor. Qishda amallab bahorga chiqarib olsam, keyin dalaga qo'yib yuboraman deb. Alloh kayf bo'lganda odamzod qiynaydi hayvonlarni ham hozir. Buqalar maza qilyapti-ku, nimalarda fermalarda deyishlar mumkin, ularni ham boqib-boqib biqin qilib, keyin biqin qoramiz-ku. Ne kadar şefkatsizmiz ha valla. Öyle koruyamazlar şu akıda. Şu mu öylemezler ha? Göç göçü bulduzlar ya. Bu ara ne amakiler? Kim göç yakış koradı? Kim göç yaman koradı? Göç yaman koradınlar mı? Sıkam yakış koradı mı korası? Ha? Ne yaman korası? Yaman. Yaman. Yağlısın mı? Yağsızca. Ha? Göçüm. Ustaz bazen çıkıp başlayın olmasa geçiyor. Ha? Çiçek koyar diyor bu. Bu şeyin niye Kordak yiyen misin? Kordak yiyen misin? Kordak. Ha? Kordak. Ne maliyim bilen bu? Ne mal kordak? Ha? Ayıp derme yiyen misin? Ciptere sen ne? Kareler. Kare, ha? Ya. O'qadim. Qaranglar. Ha? Ya, qaranglar, qaranglar. Maxsus jimotor savobi. Maxsus tayyorlanadi bu. Bizdan Qashqadaryoda bor-da. Toshkentda men ko'rmadim qo'rdoqqa. Chunki yarim kilo sota olasizlar. Ko'p bir kilo, maksimum 2 kilo. Maksimum 3 kilo undan ko'p emas. Bitta mol shunday so'yiladi, qo'chqor semirtiriladi, qishda so'yiladi. Undan keyin uni bir 40 kilo, aytaylik 40 kilo go'sht qilsa, bir 15-15 kilo yog' chiqadi, dummasi chiqadi. O'sha birinchi qozonga tashaladi, qovuriladi, yog' simechka yog', paxta yog'ida yog' chiqadi uni. Tushunyapsizlar-a? Da. Keyin o'sha pulni erita olinadi, keyin go'sht solinadi unga. Pulni go'sht o'sha yog'ni o'ziga qovuriladi. O'zini yog'iga qovuriladi. Undan keyin katta flak ko'rganmisizlar flaklarni? O'sha flak alyuminiy flaklarni ichiga. Bunda qo'yiladi pulni qozoni bilan. De bitta tarakalarga nima qilib tortilib, bitta yeyiladi bolalar ham bir kap qoladi. Undan keyin nimaga? Bitta eski iloji bo'lsa choqga olib tiqib qo'yiladi u. 40 kun turishi kerak u. 40 kuncha turishi kerak. Qishda xaladani kerak emas, qishloqda. Mushni muzda qoladi. Ha? Tami chiqadi-da. Mushni 40 kundan keyin olib uni yesiz, vau. So'laklar shunaqasiga oqib, o'sha qordoq bo'ladi. Nereyan bolalar, u men sochim go'shtdan turli xil ovqatlar yeganman-da. Shashliklar bor, likirlikka zor ustiga chiqib nima o'ynab qoladi. Nima somon yeb yurganman deb biraz o'ylaysizlar. Uni yegandan keyin. 40 kun kutish nimada problemada lekin. Tushmadim. Ya u nimasida? Kopiyasi u qordoq. Qordoq haqiqat shunaqa bo'ladi. Hech kim yemagan bu yerda javob beraman. Qayerdansan? Suxandaridan. Qayerdansan? Denovdanmi? Sanchi. Suxandaridanmi? Interesting. Farroq san Xorazm, Beruz Qashqadaryo, Navoiy. Nima tanish bo'ladi? Qashqadaryo, Boshqadaryo. Qayerdan? Qarshilik, Beshkent emassan? Kim Beshkent tanidi bizdan? Beshkent ketamiz, bir kishi Beshkent. Azam. Navoiy qayerdan? Navoxon? Na, Navbahor, yozasizmi? Nima uchun sanchi? A? Seriyozmi? Ha, kitobli eding. Otkuda? Samarqand qayerdan?
Raba? Ha? Toza Toshkentli. Ux de. Bor ekan, bitta bo'lsa ham. Dadang qayerda? Oy. Namangan? Qayerdan? Navbahor? Namangandan Navbahor bormi? Nurik. Buxoro. Tojiki maydonam. Maydonam, sana maydonam. Maydonam, maladi. Samarqand. Wow! Samarqand, ne sizsin? Farg'ona. Topdim-e. Jizzax. Farg'ona. Andijon. Andijondan siz qayerdan? Sabrat turay. G'irt Toshkentlik. Qozog'iston emasmisiz? Qoyiz-e. Sultonov. Mana Toshkentlik emas. Chutda o'tirishini aytdi. Qarzicha. Xo'p, yaxshi. Pashti hamma viloyatlardan bor ekan. Sirdaryo, Jizzaxliklar yo'q nimagadir bizda. So'z yo'q pashti. Qo'rdoq. Qo'rdoq xudo xolasa bir katta bo'lsanglar yeyinglar borib. Qayerda deysizlar bilmayman. Faqat go'shtdan mol tanlashni ham bilish kerak-da. Qisori qo'ylari bo'lsa zo'r bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo qo'ylari. Ana bu Navoiy taraflar, Qoraqalpoq taraflar, Xorazm taraflarida o'sgan qo'ylar bo'lsa ular cho'lda qumib ketdi bo'lganlar. Ular nereni qo'y, ular? Yedirilgan. A, bizan tarafdagi qo'ylar qo'y ular. Biladi. Bizan bu yerda qo'y bo'lish qayerdan keladi bilasizmi? Qozog'dan keladi. Qozog'istondan keladi. Qozog'istonda ha, dumillikkilab yuradigan qo'ylar bor-ku. Qozog'iston ham cho'l. Cho'li chiqib yotibdi-da. Bu bizan taraflarda qo'ylarni go'shti nima shirin bo'ladi desa? Turli xil o'tlar bor. Kayf qiladi-da ular, vitaminlar bor-da. O'shaning hisobiga shirin bo'ladi. Oddiy tovuq tuxumidan ham farq qiladi. Qizil bo'ladi bizani tovuqlarning tuxumi. Ikkitasini yesangiz mush kayf qilib to'yasiz. Toshkentdagi tuxum 10tasiga ham to'ymaysiz. Ha? Tuxummi? Sanat deguncha. Idishga sotma. Voy. Tovuq bormi uyda? Bilmayman-da shu tovuq uyda nima bor, nima yo'qligini. Qarochi hamma narsada qishloqni kayf boshqacha bo'ladi baribir bolalar. Ali, mehnat ham boshqacha bo'ladi. Qaymoq. Sakas chiqib, asl bo'ladi, qaymoq. Mana zarar ertalab bitta tandir yasaymiz. A? Tandir. Kilos 100 so'mlik. Kilos qancha edi? 10 dollar. 100 so'm. Sifr, sifrga tandir qayerdan? Sifr. A? Chumalar. Sarma? Deganmi? Shirg'ush bilan zo'r ketadi. Kimcha bo'lsa, ha? Shirg'ush bilan go'sht. Kuydirilgan sarmoy. Sarmoy yeganmisiz? Men yeganman. Ikki bankasi sariyo. Raqamasi sariyo. Uni sana ham bo'lmasin. Ha, adam bo'lsamsiz. Mana hayvonni qaynatiriladi o'shi. Sariyo. Nimada olinadi? Chakkidan olinadi, qaymoqdan ham o'sib bo'ladi. Safar bo'ladi. Xo'sh, oni ko'p gapiryapsan. Mana ko'p gapirib ketyapsan. Voy, bilet. Nima bola, qoringlar ochib, faqat ovqat, sariyoq, qaymoq, tandir. A? Qo'shqalaymiz. Qorin mixlab kelishlar, kelishdan oldin. Kechroq ketishlarni bilasizlar. Xudo xolos peshanalarda bo'lsangizlar, bo'lmasa yemasdan o'tib ketasizlar. Afsus. Ya xudo xolos Qo'shko'llik turistik zona qilamiz. Katta bo'lgandan keyin nevaralarni olib dam olishga o'tasizlar. Bo'shin bitta plan bor. Sekin-sekin bu kuchayib ketsa kerak. Ha? Da, da. Oncha quloqni soch qilamiz. Oncha quloqni soch qilamiz. Yaxshi fikr, davom etamiz. Sabr eslatasan. Tushunarli bo'ldimi? Kim tushunmayapti? Kim osmondan tushganday o'zini his qilyapti? Jumota. Bu kichkina bola bizdasi qilaverasanmi qadir? Sultan tuproq.
Jonga tegdi bor, xadim nimaga tushib qoldi. Sotak. Sot bor, ish. Bor, olaman. Mamdoq san. Endi sasak. Bolalar podarka qilgan desin, rasmonmas. Qaraylar. Oxirgisiga kelamiz. 1 2 3 4 5 6 7 5. 7 dan keyin 5 keladi. Ne? Tarjimasi? Sabr do'stga qara, o'tirib tur. Qilish kerak degan tarjimasi. Yoki, sen qo'lingni cho'nchangga tiqmasing kerak. Xolasang cho'nchangga tiq, xolasang tiqma degan tushunyapsizlar. Sen su kola ichmasing kerak. Ya, mas bo'lish kerak bu. Tushunyapsizlar? Misol uchun. You need to wash the dishes after finishing your meal. Ne degan? Ovqatingni yeb bo'lgandan keyin idishtovoqlarni yuvib qo'yishing kerak. Xohlamasang yuvib qo'yma, o'zim yuvib qo'yaman degan. Bizada y emas, j qilib gapirishadi. Y harfi. Aytib berdim. Ovqat deb bo'linadi-yu kosada. Bizanikilar qaytmaydi, oxirigacha yalab qo'yish kerak-da o'shani. O'shani yalab qo'y demaydi bizda. Jo'natadi. Toshqinlar bo'lsin, boshqacha tushunadi. Oli kitob yura qolmas kerak. Ha? Xotish gapmiz. Nima? Yaq, shoshcha qo'ng'iroqcha sheva bor-da biz tarafda. Ha, qo'ng'iroqcha sheva bor. Jo'q. Jo'q de, yo'q de, misol uchun. Jo'q, unda tushmaysizlar. O'zbekman deb o'zingizni hisoblamaysizlar ularni qo'lga bersanglarga. Who will it? What are you talking about? Come on, deysizlar-da. Nimani o'zbek tilini yaqinroq bo'lsa, til boshqa til bo'lsa kerakmi? Inak, nima degan inak? Sigir. Sigir, ko'pchilik bilmaydi mana shu narsani. Sigir deysizlar, to'g'rimi? Inak deydi. Ha? Buzov nima? Buzov. Buzov. Top qo'yasizlar. Ko'rinish, tashqi ko'rinish Chingizxonni eslatadi. Nomer 2 Chingizxon. Nomer 1 o'zbekan chunki. Va aynan shu Chingizxonni tarixiy faktlarni isbotlaydigan hudud deb bizan hududlar. Chingizxon kelib bitta-bitta chop berganlarni hammasini nima qilgan-ku? Mixchi qilib tashlagan-ku, gender mixchilik qilib. Ha? Sa tarafda ham bormi? Chiroqchi bor. Bormi shu tarafda ham? Biza taraf ham shunaqa. Ko'zini katta-katta pisiq qilib ketgan bu yo'q. Nimalar? Basharalar, vesh be boshqacha. Misol uchun kim bor shu yerda hozir? Chingizxon o'xshaydi ham. Aktyor emas bo'lmaysizlar? Ha? Aytmay bo'lar. Ha, anyways, ya O'rta Osiyoni buni chumusini chiqargan Chingizxon. Hammamizning qonimizda nima bor? O'sha Chingizxonning qoni bor. Ishonaveringlar. Toza qon qolmagan bizda, bittasi qorporachi yashab qolmagan bo'lsa. Erkaklarni bitta ham qoldirmasdan chopgan, hammasini chumusini chiqardi. Faqat ayollarni qoldirgan. Chingizxonning kinosini ko'rganmisizlar? O'sha yerda ko'ringlar. Chingizxonni o'lgan bo'lsa ham ancha chiqarib yuborasizlar, orqasidan. Suylichami, isqirt odam bo'lgan. Aravani qo'yganda baland bo'ladi-yu, yoqtirmagan. Baland odamlar. Kichkina bo'ladi, o'g'lan kichkina-yu. Chunki so'z. Yo, men gen gen jihatdan aytayapman. Qozog'istonda ham darajasi bor. Nimalar mo'g'ullarmi? Kim aytdi uni? It's right? Ruslardan yaxshi dedi. Ruslar rasvo qilib tashladi hamma narsani, suvilishlar. Yuruslar hali ham soqol, mo'yla, ro'mol, hijob, bijob. Davom etamiz hali, vaqtli bo'linglar bolalar, mo'g'ullarning avlodlari. O'zingizni haqorat qilgandek his qilyapsan.
Ne hakaret nasıl balar? Hak tarihi hakikat. Ne ben demek yüzün böyle bir şeyin sen. Moğol yoksa kopma ben. Sabırda mıdır? Bir de sokak koyuş gerek, salla gidiş gerek. Salla mesela Moğollar namaz boş kimin bağını bolup da şeydi. Muş ne yaptı? Sen siz kim oluyorsunuz? Sen kim? Para sen. İcat asar bu diyor bir şey. Karaylar, inkarda hem gelip vereyim de. Dey. Mazak olayım mı? Siz kim oldu? Jasmine. They don't need. İnkarda don't need to kseler hem böyle de. Need to besteler hem böyle. Dökhara. Sabır neyim ne? Şılın şıksan. Ne ha ustaz? Cim otur. Cim otur. Ha oturasın poli otur. Yok. Pol üstü. Üstün ne yapıp gelip. Ne bana? Mikrofonu taşı var mısın? Ne diye tutuk? Mikrofonu taşı var mısın? Neden bilen yazsaylarım böyle de don't need to sayılarım böyle de farkı yok. Neden? Kaç bir çınar yok? Endi u yog'i nimaga tabga bog'ladi? Ayang yaxshi ko'rasanmi, dadang yaxshi ko'rasanmi degan savol bo'ldi. Ayasini yaxshi ko'radiganlar qo'l ko'tarsin. Dadasini yaxshi ko'radiganlar qo'l ko'tarsin. Ya bir taraf bo'linglar-da, bolalar, men bir taraf bo'lganman yoshligimda lekin. Hozir ikki taraf, ne taraf bo'ldi? Yoshimim bir taraf bo'lganman. Kim taraf topdilar? Oys taraf bo'lganman. Ha? Qizlar jobim dadam dadam tanlardi lekin. Ha, mehmon bo'ladi. Yo'q, qatta taraf bo'lardilar. Har kuni kalta yemasam qisolmasdi. Oxir o'rganib ham qolar ekansiz. Qatta indandir shug'ul qilar ekansiz. Har kuni kalta yeganingiz. Nimandir sindirish kerak. Borib ukay zurishingiz kerak. Beshingda bo'lsa uni ag'dar o'rish kerak beshingni. Bi ozod beshingni menga tashlab ketardilar-da. Kichkinaligi yotib oxir charchadim deb bir soatda uxlamasdi-da bu. Besh to'xtasa boshlardi-da. Bu dedim keyin sekin o'rganib olganman yostiq qo'yardim bir ikki qavat qilib. Kim oyoq bilan uni qilsa. Bizga pivo tarladi. Bir marta tushib ketganda besh. Archa o'ramib ketgan. Keyin oyim kelib qarasizlar, tangira. Tagra so'p ketdi. Nima bo'ldi? Bilmayman dedim. Sal yonbosh bo'ldi beshik dedim. Ha, suyurishdirlar. Sen tushirib yuborgansan beshikni dedi. Rost yasaganlar o'shanga. Ozodni deb ham 3-4 marta kalta yeganman. Sonra. Keyin bir marta tushirib yuborganman mana qiziga. Mana o'sha prem bo'lganman. Katta pulga tashlab yuborganman qarasiz bilan. Rostdan. Nanda oldi turgan bo'lgan deb mana qiziga. Tashlab yuborganman deb qarasiz bilan. O'zim ham do'q talpin urganda, deyman, qo'yib yuboraman, bor deyman. Peshanasi qash qo'yib qo'yibman shunda. Shuncha. Nima, cho'pov yasaganlar-ku. Sahal ukanga qarashmaysanmi? Go'dak qarash nereyani yoqmasdi, bor. Opam buvimlarni, bobomlarnikida yashagan, mamomlarnikida yashagan. Uyda katta qizim o'zim edim-da. Yo oyimku uy ishlariga ko'p uyish yurmasdilar-u, shu uka qarashga noilojdi, biron joyga ketib qolsalar, biror ko'chaga chiqsalar, kimga qarash kerak-ku? Kim bo'ladi mana shu 1 yosh, 1 yarim yosh, 2 yosh atrofida bo'lsa-da, ha 4-5 yosh bo'lsa-ku sal epaqaga kelib qolgan bo'ladi. Da, 2 yoshdan pastga yomon berib tashlaydi, qiyin edi ukalar ham. Ha ukalar ham bor bo'lsa mayli, endi ham bir nima-da? Boshqacha davrda. Ukang yo'qmi? Ukang yo'q-a? Eng kichkinasan. Qiyin ekansan yo'q-yo'q. Qaraylar. They don't need to... hesitate when doing tests. Ular test qilayotgan paytda ikkilanmasligi kerak degan.
Tushunarli bo'ldimi? Kimda savol bor deb ishtondim, bittasi qolib ketibdi, qaranglar. Olsocha. Ustoz. Kim tursa bor. Can be bilan must be. Da. Logical assumption da ishlatiladi bu. Nima degan logical assumption? Mantiqiy taxmin degan. Mantiqiy taxminda ishlatasizlar. Xo'p. Positive can't be uzrasizlar. Negative can't be, positive must be bo'ladi. Oybek do'st kelgan. Sochim. Kimni telefon qilyapti sizga? Telefon jiringlayapti. Bilasiz kim misol uchun ukes telefon qilmoqchi edi? It must be my bro. Mana kim bo'lsa kerak o'shu degan. Tushunyapsizlar? Mantiqan taxmin qilyapsiz. Yoki shoshmaytak. Uzoqdan odamlarni ko'rdingiz. Kallasiga salla kiygan, uzun nima ko'ylak kiygan, ular musulmon bo'lsa kerak u. Tushunyapsizlar? They must be Muslims, deylik. Tushunyapsizlar? I can be. The they have modern car. They can't be poor. They can't be poor. Ular kambag'al bo'lmasa kerak, chunki ularni mashinalar bor. Tushunyapsizlar? They can be poor, man. Yoz aylik. They can be poor because va gaplashmalar. Because they have modern ochafa dolar, bolalar. Men o'zimni xijolat qilyapman. Chunki men ham ochman. Xo'p, o'chapatlarga mandas. Bitta misol yozib beray, bo'lni yana. Oyoq og'riyapti-yu, cho'ta sinmagan bo'lish kerak. Qaranglar. The leg. Like my leg, dedi. My leg is aching, man. But it can be broken. Sinmagan bo'lsa kerak, u degan. Tushunarli bo'ldimi? Nima deysan? Choyamiz. Bu meva bilan